Assalomu alaykum. Vau, что за красота! Bugun nima kun? 11 noyabr. O, 11 noyabr. Kirdimi hozir? Bugun edi. Yo'q. Bir soatdan keyin. Olib Bir soatdan keyin nima? Ya, bo'ldi, bugun edi. Voy! Mana sizga soatchalik. 6 yil bo'ldi turmush qurganimizga. To'yimizga 6 yil bo'ldi, qizim. Endi Qani, подарка bermasam bo'lmaydi-ku endi. Yasminni guli. Nima edi bu? Nima edi bu? Nima edi bu? Voy, adasi mangami? Manga nima? Vau, rahmat, kattakon. Voy, aytganingizdek kiyinib turardim, o'zim ololmayapman desam. Voy, to'yimizni 6 yilligi esimda ham yo'q ekan. 2 terrali mana iPhone 17 olib kelibdilar, gul olib kelibdilar. Rahmat, adasi. Shu uchun o'zim ololmayapman. Oyi, manga oyimchi. Ay, adamchi. Manga mamlakat olib kelibdi. Vau, namuncha zo'r qizim. Xayrli kech hammaga. Bugun uyda xursandchilik esimda ham yo'q ekan. Bugun 11 noyabr. Bizani turmush qurganimizga 6 yil bo'libdi. Har yili o'zim eslatardim. Qayerda o'tiramiz, nima qilamiz, o'sha kuni qayerda bayram qilamiz deb, bu yil esimdan ham chiqib ketibdi. Shunaqa telefon подарка qildilar menga. Manga Voy, mamlakat. lekin kutmagandim. Mana Manga mamlakat. Yasminga mana shunaqa gulcha подарка qildilar. Shokoladlar подарка qildilar. Ilohim, turmushimiz xayrli, barakali va abadiy bo'lsin. Farzandlarimiz rohatini ko'raylik. Adasi, kattakon rahmat, juda ham xursand bo'ldim. Yopishtiradigan. Ma. Olama.